Bu yerda diniy motiv yo'q. Shunchaki latifa xolos. Bittasi do'zaxga tushib qolibdi-da. Bir yengilligi bor ekan, qaysi qozonda qaynashingni o'zing tanla deyishdi. Unda borsa bittasi haligi qozon qaynab yotganimi, shu ustiga og'ir tosh botirib, ustiga toshlar qo'yib qo'yilganmish. Bu yerda kimlar bor debdi. Ya debdi, bu yerda debdi, yahudiylar bor debdi. Nimaga buncha tosh bosib qo'ygansizlar boshqa? Ey debdi, bu yerga juda ehtiyot bo'lib qarash kerak deyishdi. Bittasi chiqsa bo'ldi debdi. Qolgan tortib tushib ketadi debdi. Ikkinchisi borsa, qozon qaynab yotibdi, yarim ochiq ekan. Bu yerda kimlar bor? Bu yerda ruslar debdi. Ye qochib ketmaydimi, chiqib ketmaydimi desa, sanchi, sanchi deb bir-biriga tashlab yotaveradi ular debdi. Uchinchisi borsa, uchinchi qozonni usti tamoman ochiq emish. Qozonda hali chuqurligi uncha baland emas emish. Ye bu yerda kimlar bor? Desa, bu yerda o'zbeklar debdi. Iya debdi. Qochib chiqib ketmaydimi bir sakrab? Ha, yo'q debdi. Bemalol bu yerga nazoratchi yo'q bu yerda. Nimaga desa, bittasi chiqaman desa, o'ntasi oyog'idan tortadi.